Bolalarning hammasida ham qo'lida telefon bor. Maktabda o'qiydigan, sal kattaroq bo'lgan yigit-qizlarni qarasangiz, hammasining qo'lida ba'zinisida ikkitadan ham bor. Turli bo'lmag'ur suratlar bor. Turli internetlarga kirishyapti. Ularni kim qaraydi? Mana 29-mayda qaror chiqdi, hukumatning qarori chiqdi, ta'lim muassasalarida foydalanish man qilinadi. Yaxshi gap. Lekin u yerdan chiqqanda uyiga kelgandachi? Ko'chada yurgandachi? U nima bo'ladi? Man qilish bu kuch bilan to'xtatish. Man qilish omilidan chetda chiqdi, yana qilaveradi buni. Shuning uchun haromdan, harishdan, gunohdan, uyatsizlikdan, odobsizlikdan man qiladigan narsa insonning qalbida bo'lishi kerak. Iymonini ajralmas qismi bo'lishi kerak. Turibdi, ichida turibdi, bilib turibdi. Bitta tugmachani bossa o'sha narsa chiqadi, lekin iymoni yo'l bermasligi kerak. Yo'q, bu gunoh bo'ladi. Ayib bo'ladi. Men musulmon shaxsman, menga to'g'ri kelmaydi deb o'shini imkoni bo'lsa ham qilmasdan tark qilsa, ana shu inson haqiqiy axloqli inson bo'ladi. Odamlar ko'rib turganda o'zini yig'ishtirib olib, odamlarning ko'zidan chetga o'tganda nima xohlasa qilavergan, u axloqsiz odam. Odamlarning oldida o'zini tutishi bu riyokorlik uchun bo'lgan bo'ladi. Yolg'iz qolganda o'zi nimani qilaversa, bu demak axloqsiz odam. Hali axloq uni qalbiga kirmabdi. Haqiqiy axloq, haqiqiy odob, iymon, e'tiqod qalbida o'rnashib, uni yo'naltiruvchi kuchga aylantirganda har qanday yomonlikni eng oson yo'li bilan ham erishidan bo'lganda bosh tortadi. Gunohligini biladi, tan olmaydi, qilmaydi. Biz bolalarimizni ana shu saviyagacha tarbiyalashimiz kerak. O'zimiz shu saviyada tarbiyalanishimiz kerak. U man qilish vaqtinchalik yaxshidir, lekin haqiqiy man qiluvchi omil qalbda bo'lishini unutmasligimiz kerak.